2015 yıl 4 yanvarda farzand ko'rdik. Hani Hazretine otalik kardeşleri değil mi? Misallerinden. Oğul gördük. Keyin onlar şu medem bemorxonada metrikaga tug'ilish shahodatnomasiga hujjat berishadi, ism qo'yishga. Hujjatni oldim, to'g'ri Hazrat oldiga keldim. Kirdim, Hazratini eshitganlar bir kun burun tavallud bo'lgan. Nima oldi ismi dedilar. Dedilar, Hazrat shunga keldim, qog'ozni olib ism qo'ysak deb keldim. Desam, o'zlaridan eshitgan keldim. Desam, biz hojoningiz bilan ism qo'yib qo'ydik dedilar. Ahmad bo'ldi dedilar. İsmi Ahmad bo'ldi dedilar. Ulug' ta'sir dedim, xursand bo'ldik. Keyin o'sha vaqtda biz hali erkalikda baribir. Şu, bu ham endi o'sha biz o'sha erkalikda ham imkonini bergan Hazratda baribir. Men aytdimki, ben katta o'g'il ko'rganimda biz Abdulmajid Qozdomlar degan opadamiz bo'lgan. Dadam opadasi juda katta olim bo'lganlar, o'sha o'z davrida o'xshashi yo'q odam bo'lganlar. Onam katta o'g'il ko'rganimda Abdulmajid qo'ymoqchi bo'lgan ekan. Lekin ben onamdan so'rasam, nima qo'yaylik desam, o'zing bilasan desam, men Ubay deb qo'ysam, Ubay ibn Ka'bning ismlari Alloh tilga olgan ism desam, onam bo'pti, bo'p deganlar qolavergan. Ubay bo'lib ketgan keyin. Lekin ichlarida qolgan ekan, u menga aytmagan ekan. Opamlar keyin uydagilar shu yana farzand ko'rsa, shu onam orzusiga Abdulmajid deb qo'ying deb aytishgan keyin. Onamiz o'tib ketgan bo'lganlar. Hazratga shuni zikr qildim, shunaqa deyishyapti, nima des, nima deydilar desam, o'z bilasiz dedilar-da. Lekin biz Ahmad deb qo'yib bo'ldi dedilar. Dedilar-da Abdulmajidga boshqa tug'iladi dedilar. Unga boshqa tug'iladi. Bu Ahmad bo'ldi dedilar. Avvalo xursand bo'lib chiqdik, keyin Ahmad deb qo'ydik, xonamjon ham qo'shmasdan. Keyin bemorxonadan chiqqanda to'g'ri Hazratni oldiga olib keldim. Birinchi ozon aytirib, tanglayini ko'taraman, keyin uyga kiramiz deb. To'g'ri Hazratni oldiga kirsak, Hazrat shunday kirdilar-da, eshikni ochiblar. Ism nima bo'ldi dedilar. Ahmad bo'ldi, Hazrat o'zi aytgan dedi. Xursand bo'ldilar. Shunda farzandlarimizga ham nom qo'yib berganlar-da. Ko'pincha unisi bunisi nom qo'yib bersa Hazrat desalar, men aytsam, Hazrat nom qo'yib bersangiz bir kishi so'rayapti desam, o'zi nima tanlayapti ekan derdilar. Ikkita uchta ismni aytsa, bittasini tanlab berardilar. Odatda ko'pincha. Endi bilmadim, aynan qo'yganlari ham bo'lsa kerak. O'zlarining nabaralariga qo'ygan bo'ladi albatta, lekin biz guvoh bo'lganimiz ko'pincha mana birov ism so'rayapti, farzand ko'rgan ekan deb aytsam, bir marta ikki marta bo'lgan. Nima mo'jali bor ekan, orasidan biz tanlab beramiz derdilar. Uni niyati ham ro'yobga chiqsin degan maqsadda. Lekin biz shu farzand ko'rganda kelsak, o'zi nomi qo'yib qo'ygan ekanlar-da, o'sha nom bilan bo'lgan. Kecha Ahmadni olib borib aytdim, seni nomingni Hazrat qo'yganlar, mashkish qo'yganlar deb eslatib qo'ydim kecha. Ana shunday bo'lganda aloqa.